Non olgani keldim. Ma, qaytimi kerak emas. Bugun juma-ku. Senga tekin. Rahmat. Bag'im, qalaysan? Yur, aylanamiz. Yana boshladingmi? Necha marta aytaman senga, bo'ldi qilgin. Bu safar aniq yo'q deganingga qo'ymayman. Ey, Qani, qani, qani. nimalar qilyapsan? Eshikni och. Jigar, Bag'im, hali baxtli bo'lasizlar. qo'yib yubor meni. Non ber. Qaytimi kerak emas. Bugun juma-ku. Senga tekin. Bugun shanba. Juma kecha o'tib ketgan. Bo'pti unda, rahmat. 7 iyun, juma. Senga yordam bergan keldim. Jigar olib qochib ketmoqchi seni. Yolg'on gapirma. Ishonmaysanmi? Kel ko'r. Qoyil lekin. Do'konga kelgandir-da. Do'konga har kuni mashinada kelarmidi? Sen qayerdan bilasan? Haligi.